İslam'da insanın dünya bilen alakası. İslam, başka dinlerden fark kılgan halde, ruhi ve maddi taleplerge ortaça adalet bilen karaydı. O, insanga maddi menfaatlerden ve lezzetlerden doğru yol bilen faydalanışını men kılmaydı. Kur'an-ı Kerim'in ko'p gina ayetleri ruhi ve maddi menfaatlerini birdek ko'rishga chaqiradi. Allah Ta'ala Kasas Suresi'de وَبْتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللّٰهُ اِلَيْكَ degen. Yani وَاللّٰه senge bergenlerse bilen ahiretini izlegin. Bu dünyadaki nasibini hem unutma. Allah senge yakşilik kılgeni dek sen hem yakşilik kıl. İslam Müslümanlarga türlü ziynetler ve menfaat, lezzet ata kılgıcı nerselerden akılana faydalanışga ruhsat bergen. Allah Ta'ala A'raf suresi de eytedi. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Yani, ey Adem balaları, her bir ibadet çağda o ziynetinizni alin. Yeb için ve israf kılmayın. Çünkü o zat israf kılıçlarını sevmez. Sen, Allah öz bendelerge çıkargan ziynetlerini ve pakize rızklarını kim haram kıldı, deyip ayt. Ular hayatı dünyada iman keltiredigallerge, qiyomat kunida esa faqat o'zlariga xosdir deb ayt. Alloh taolo mu'minlarni bu dunyo va oxirat narsalarini qo'shib duo qilishniga yo'llagan. Bu haqda Baqara surasida quyidagilar aytadi. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurulloha kadhikrikum aba'akum aw ashadda zikra. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنًا وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنًا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. أجر ibodatlaringizni ado qilib bo'lsangiz, Allohni xuddi otalaringizni eslagandek, balki undan ham kuchliroq eslang. Odamlardan ba'zilari, Robbimiz bizga bu dunyoda yaxshilik bergin, dedilar. Va unga oxiratda nasiba yo'qdir. Va ulardan ba'zilari, Robbimiz bizga bu dunyoda ham yaxshilikni, oxiratda ham yaxshilikni bergin va bizni do'zax azobidan saqlagin deydi. Ana o'shalarga qilgan kasblaridan nasiba bor va Alloh tez hisob qilguvchidir. Alloh taolo Maida surasida aytadi. Ya ayyuhallazina amanu لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. أي إيمان كيرتيرگانلار الله sizga halal qilgan pok narsalarni haram qilmangiz. Haddingizdan oshmang. Albatta Alloh haddidan oshuvchilarni sevmas. Va Alloh sizga rizq qilib bergan halol pok narsalardan yenglar.
o'zingiz ishongan Allohga taqvo qiling. Mulohaza qilinsa, shu oyatda Alloh taolo o'zi halol qilgan narsadan odamlar o'zlarini olib qochishini haddan oshishlik deb ta'riflamoqda. Bu esa ruhiy va moddiy tabiatdagi odil yo'ldan chetga chiqishlik demakdir. Qur'on moddiy manfaatlarni tushuntirib berib aytadiki, Alloh yer yuzidagi barcha narsalarni inson manfaati uchun yaratgandir. Baqara surasida shunday deyiladi. Huvallazi xalaqakum ma fil ardi jami'an. U sizlar uchun yer yuzidagi barcha narsani yaratgan zot. Josiya surasida quyidagilar aytiladi. وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ وَسُزْغَ أَسْمَانْدَغِ نَرْسَلَرْنِ وَيَرْدَغِ نَرْسَلَرْنِ هَمَّسِنِ أُسْ تَمَانِدَنْ بُيْسِنْدِرُبْ قُيْدِ أَلْبَتَّ أَنَا شُنْدَ تَفَكُّرْ قِلَدِغَنْ قَوْمُ أُچُنْ آيَات بِلْغِلَر بَارْدُر. Shu ikki oyatda inson moddiy olamning sultoni ekanligiga ochiq-oydin ishora bor. Bu esa Qur'oni Karimning mo'jizalaridan biridir. Chunki bu haqda 15 asrdan avval hech kim so'z yuritmagan. Inson dunyodagi ko'p narsalarni o'z manfaati uchun bo'ysundirib olganini da'vo qilayotgan bugungi kunda aytishimiz mumkinki, Islom bu narsani hammadan oldin kashf qilgan va bu haqda insonlarga bashorat berib, ularni olg'a chorlagan. Shu haqda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom aytadilarki, la ruhbaniyata fil islam. Islomda tarki dunyochilik yo'q. Chunki tarki dunyochilik salohiyatli kishilarni o'zidan boshqalarni o'ylamaydigan qilib qo'yadi. Ular ibodatxonalarda berkinib olsalar, dunyoning ishlari salohiyatsiz, fosiq, yomon fikrli kishilarning qo'liga o'tib qoladi. Haqiqatni aytganda, islomdagi ruhiy va moddiy talablarga teng qarashlik inson hayotiga mos va zarur narsadir. Alloh taolo insonni faqat moddiy manfaatlar orqasidan quvadigan yoki faqat ruhiy ibodatlar bilan mashhur bo'ladigan qilib yaratgani yo'q. Balki har ikki tarafga ham hojat tushadigan va har ikki tarafni to'g'ri boshqarib borsa, kamolga yetadigan qilib yaratgan. Haddan tashqari ruhiy narsalarga berilib ketishdan ko'ra, o'rtacha holatda bo'lish inson jamiyatiga mos narsadir. Bu ta'limot faqat Islomda bor xolos.